Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Ichigacha olmaydi. Gucci, Rimeli Gucci, faqat buyog'i Toshkentni Gucci'sidan. Toshkentni super Gucci'si. Originaldan ham qimmat bo'lib ketdi. Originaldan qimmat chiqadigan. Xudo xohlasa o'taman. Ko'rib kuzatib turinglar. Zo'r, zo'r. Bir yigitimiz yuribdi, qarang. Anchaga. Bilasizlar? Bu yigitimiz Rossiyalik. Rossiyada musofirchilikda ishlab yurgan yigitimiz yuribdi. Bu yigitimiz Abxaziyadan keldi. Agar ruxsat bersanglar, shu yigitimizni davraga chaqirsam, Tolibjon, to'xtasanglar, bitta qarsangiz. Gap. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Bugundan boshlab sanga ham yangilik. Bugundan boshlab mani fikrim, agar qo'shilsang xo'p deysan. San mana hozir vatanga qaytding. Ijodda endi keskin boshlaysan, to'g'rimi? So'z berasan, a? Endi bugundan boshlab Tolib musofir bo'lding. Musofir taxallusi bilan Xudo xolasa xalqimizni barcha shu xursandchilik kunlarida xizmatinglarda bo'ladi. Yana bitta yangilik. Tolibjon mana bu shaharda bori ko'ngli yarim degan bir isyon degan ashulamni, ashulamga challenge qilgan. Bilasizlar, a? Shu qo'shig'ini bunga sovg'a qilaman. Rahmat ustoz. Bemalol, ya'ni aytishing mumkin. Bemalol qayerda bo'lsa ijro qilishing mumkin. Urganch, Urganch, Urganch dedilar. Urganch emas, Urganch. Urganch oladi jo'ralar. Urganch emas. Urganchda 23-mayda Avestoda konsertimda ko'rishamiz. Urganchda. Urganchda emas. Urganch.